Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. 5-iyun sanasi Shafran tabriklar jamoasi navbatdagi manzilga Qorako'l tumaniga tashrif buyurganmiz. Onajonlarni xursand qilamiz. Bugun o'zlarining tug'ilgan kunlarini, shukrona kunlarini muborak 73 yoshlarni qarshilayaptilar. Roziya onajonimizni farzandlari nomlaridan, Shuhrat akamiz, Otabek akamiz nomlaridan, Nilufar opamiz, Umida opamiz nomlaridan ajoyib tarzda tabriklab xursand qilamiz. Ko'ngillarni ko'tarishga harakat qilamiz. Farzandlarning sovg'alarini, dil so'zlarini, onajonlarni yaxshi ko'rishlarini yetkazamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Juda ham ajoyib esda qolarli surpriz tabrik bo'ladi albatta. Kechiksam xizmatu safardan, yo'limga intizor ko'zlari, dunyoda eng shirin asaldan shirinroq onamning so'zlari. Bag'riga otilsam hidlari, jannatdan kifoya taralgan. Onamning bir parcha jonidan mening ham bir jonim yaralgan. Bag'riga otilsam hidlari, jannatdan kifoya taralgan. Onamning bir parcha jonidan mening ham bir jonim yaralgan. Yetti falakka nolishim, yetsada baribir g'am emas. Onam bor hal bo'lar har ishim, omadim hech kimdan kam emas. Yetti falakka nolishim, yetsada baribir g'am emas. Onam bor hal bo'lar har ishim, omadim hech kimdan kam emas. Allah'tan so'rayman erta kech, panohingda asra deb onamni. Kuchim yo'q onamsiz mening hech, ijobat qilginda duomni. Onajon sizsiz-ku jannatim, el uzra topilgan hurmatim. Onajon sog' bo'ling doimo, aytmoqqa cheksizdir rahmatim. Yetti falakka nolishim, yetsada baribir g'am emas. Onam bor hal bo'lar har ishim, omadim hech kimdan kam emas. Yetti falakka nolishim. Onajon, sovg'alaringiz muborak bo'lsin. Siz albatta bundanda ko'prog'iga, bundanda yuksakroqga loyiqsiz. Aslida ham inson farzand dunyoga keltirar ekan, ezgu niyatda halol mehnat ila farzand ulg'aytirar ekan, umri mehnatlari evaziga farzandlardan ozgina e'tibor va mehr muhabbat kutadi xolos. Bugun farzandlaringiz mana shu qalblaridagi mehr muhabbatlarni qaysidir ma'noda izhor qila olgan bo'lsalar, sizni ozgina bo'lsa-da, bir necha soniyaga bo'lsa-da xursand qilib ulgurgan bo'lsalar, bugun ulardan baxtliroq, ulardan xursandroq inson yo'q. Biz ham mana shu tadbirlarimiz davomida bir so'zni qayta takrorlab hech ham charchamaymiz-da. Onadek zot bormi bu dunyoda? Tirik jon borki, ona dunyoga keltirgan. Dunyoga kelishimizga sababchi bo'lgan zot, tomirida oqib turgan qizil qonidan ayirib oqsut bergan zot. Yemasdan yedirgan, kiymasdan kiydirgan, xasta bo'lganimizda dardimizga darmon, birinchi dorixona, shifoxona bo'lgan onajonlarimizdir. Onajonlarimiz qanchalik xursand qilmagaylik, boshimizga, ko'klarga ko'tarmagaylik, poyi jannatimiz munis va mo'tabar onajonlarimiz sha'ni uchun ozdir albatta. Shoir onalarni shunday ta'riflaydi: bog'i eram onamning guliga yetolmaydi, sochlarimni silagan qo'liga yetolmaydi. Agar dunyo boyliklarin boshimdan sochsalar ham, otamni topgan 3-4 so'm puliga yetolmaydi.
siz baxtim yo'liga nur sochgan onamsiz. Men uchun uyqusiz qochgan onamsiz. Siz asli bosiq, sokin ayolsiz. Lekin meni desa tog'dan ham oshgan ayolsiz. Dunyoda hech narsadan qo'rqmagan, biroq farzandlarining baxtsizligidan qo'rqqan ayolsiz. Biroq biz baxtli, baxtiyor inson, chunki bizni baxtli qilib tuqqan onajonimisiz. Albatta baxtimizga onajonlarimiz sog' va salomat bo'lsin deganlar chiroyli qarsaklarni chalib qo'ysak arziydi. Albatta rahmat, tashakkur bildiramiz. Ko'rib turibmizki, ushbu oqshomda eng yaqin insonlaringiz xursandchilik kuningizga sherik bo'lib turiblarda, nafaqat sherik bo'lish, qolaversa o'zlarining tabrik so'zlarini, tilaklarini yo'llashni niyat qilib kelgan Sojida opamizni marhamat davramiz markaziga taklif qilamiz. Tabrik so'zlarini, tilaklarini tinglaymiz. Albatta marhamat. Assalomu alaykum barchaga uzoq yaqindan kelgan mehmonlar. Bugun bizani Qudubimiz Roziya xolani tug'ilgan kunlari. To'g'risi 2 yil bo'ldi bizga qudachiligimiz, xudo xohlasa 1000 yillik bo'ladi. Eng asosiysi sizga rahmat, shunaqangi bizga singil qilib tayyorlab tarbiyalagan qizingiz uchun boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilamiz. Olima men uchun singil, meni kelinim emas, chunki biz opa singil bo'lib 2 yildan buyon yashayapmiz. Shu o'rinda tilagim shu, Xudo qo'llasin. Yaxshi niyat, duo qo'llasin, havas bo'lsin, hasad o'lsin. Har doim ko'zlaringiz kulib tursin. Eng asosiysi kuling, kulgingizdan dunyo yarasin. Mehrli nigohingizdan bir nur tarasin. Baxt qasri malagi kim deb so'rsalar, o'sha baxtli malika deb sizga qarasin. Sizga rahmat, ilohim, inshaalloh qudochiligimiz 1000 yilchilik bo'lishiga ishonaman. Hamda bunaqangi shukronalik kunlarini ko'pini ko'ring, hamda biz har doim sizni yaxshi kunlaringizda yoningizda bo'laylik. Demakki, bundan keyingi har kuningiz yaxshi kunlar bo'lsin. Tabriklaymiz, guldiroz qarsaklar. Ava keling. Assalomu alaykum. Xudolarım, qizlarim. Xush kelibsizlar. Kuyovlarim. Onamizning tug'ilgan kunlari ekan. Onamizga uzoq umr, sog'lik, salomatlik, boshimizga omon bo'lsinlar. Onamiz borki, qaysi boyda kamimiz bor deydi-ku, shuning onamiz bor, biz bor. Tak, 100 yoshlarga kirsinlar. Sog' bo'lsinlar. Mayli ona, markamizga borib sog' bo'ling, 100 yoshlarga kiring. Onajon, doim shunday yaxshi kunlaringiz hamroh bo'laylik. Har doim yonimizda, boshimizda bosh bo'lib o'tirishingizni tilakdoshimiz. Har doim bizlar yonimizda bosh bo'lib yuring. Umringiz uzoq bo'lsin. Hammamizga baxtimizda sog' salomat bo'ling. Sağ olun, onajon, ko'p yashang. Shoir o'zini satrlarida shunday ta'riflaydi. Inson 90 yoshga kiradimi, 100 yoshga kiradimi farqi yo'q. Ona bor hayotda, yashash boshqacha. Albatta, onaning o'rnini hech kim, hech qaysi zot bosa olmaydi bu yorug' dunyoda. Onajon, farzandlaringiz baxtlariga sog' va salomat bo'ling ilohim. Bugun sizni xursand qilishga urinishlari tubida ham asosida aslida farzandlarga berilgan mehr, muhabbat, farzandlarga bag'ishlangan umr yotadi albatta. Doimo mana shunday farzandlar hurmatida, farzandlar e'tiborida bo'ling ilohim. Shoirning shunday so'zlari bor: yoningda bo'lsalar ko'ngil to'lar ekan.
sen uchun jon chekib ming bor kuyarkan. Osmonda farishta borligi bu rost, yerdagi farishta ona bo'larkan. Onajon, mana shu xonadonni fayzi farishtasi bo'lib yurishlik, farzandlar, nabiralar baxtu saodatini, iqbolini ko'rib yurishlik, farzandlar baxtidan, nabiralar baxtidan xursandchilikka, shodlikka to'lib yurishlik sizga nasib etsin ilohim. Tug'ilgan kuningiz, tavallud ayyomingiz yana bir bor muborak bo'lsin.